Siz eshitganmisiz Koreya ayollarining terisi nega bunchalik oq va yorqin ko'rinishini? Javobi Zenshen. Bu qadimiy o'simlik terini ichkaridan ham tashqaridan oziqlantiradi. Koreya, Xitoy va Yaponiyada ming yillardan beri ishlatiladigan kuchli o'simlikdir. Ayniqsa, Koreya qizil jensheni dunyoda eng samarali turlardan biri hisoblanadi. Koreyani jenshenni ovutganingizda qimmatligiga e'tibor qilgan bo'lsangiz kerak. Uni sababi 6 yil davomida o'stirilgani uchundir. Teri uchun foydalariga keladigan bo'lsak, terini yoshartiradi, qon aylanishini yaxshilaydi, teri rangini tiniqlashtiradi va namlikni saqlashga yordam beradi. Koreyada niqoblar, sviritkalar va ampulalarda qizil jenshen ko'p qo'llaniladi. Masalan, Sulvasu, Misha hammasida jenshen ishlatilgan mahsulotlarni topishingiz mumkin. Jenshenni quyidagicha ishlatishni maslahat bergan bo'lar edik. Birinchisi yuzni tozalab yuvish, keyingisi jenshenli mahsulotingizni yuzingizga surish, uchinchisi bo'lsa namlantiruvchi vosita yoki kremni surib dam olishga yotishingiz, uxlashingiz. Nega? Chunki kechasi ishlatish foydasi ko'proq. Chunki u teri tiklanadigan vaqtda uni oziqlantiradi va qarish belgilariga qarshi kurashadi. Jenshen har qanday teri uchun mos. Sizda quruq teri bo'ladimi, yog'li teri bo'ladimi, ajin tushgan yoki elastikni yo'qotgan yuz bo'lishiga qaramay, sizga jenshen yordam bera oladi. Hozirgacha turli xil tovarlar haqida yoki foydali ma'lumotlar haqida video olib boryapmiz va ko'pincha izohlarda ko'rib qolaman, qayerdan olsak bo'ladi o'sha tovarlarni degan savollar. Ularni bizani Telegram kanalimizda bor yoki Instagramdan bizaga yozsanglar, biz sizlarga O'zbekistonga arzon narxlarda vaqtida yetkazib beramiz. Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun rahmat. Agarda umumiy teri haqida yoki qizil jenshen haqida savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, bizga kommentlarda yozib ketinglar. Biz ularga vaqtida va tez javob berishga harakat qilamiz. Rahmat kattakon.